Xo'sh. Tog' yarmidan reportaj. Yarmigacha bir amallab chiqdim. Dal olib qarasam ko'p narsa bor ekan. Evet, bu yog'i ham ancha bor. Shunga manimcha shu yerdan qaytamiz u. Bu yoqda archalar. Archa, bodom. Bir narsa bodom achchiq ekan, yeb bo'lmagan. Ey, shoxlarda buzar joylar bor. Обед bo'ldimi deyman, chaqiryaptilar чё-то. Endi qaytamiz. Bu yoqdan suvlar ketyapti mana. Shunday dal nariga ketsa Sag'ilon qishlog'i. Sag'ilon qishlog'idan ham o'tib ketdik. Mana tog'lar. Har xil o'tlar. Va mana biz